Assalomu alaykum azizlar. Sog' omon mısınız? Yaqinlaringiz omon mı? Kunni kech qilib, oila davrasida taqdirlarni tomosha qilish uchun yig'ilgan bo'lsangiz, sizlarni ko'p kuttirmay, bugungi voqeani hikoya qilishni boshlaymiz. Faqat uni shunchaki tomosha qilmay, ko'ring va xulosa qiling. Assalomu alaykum. Dadasi, yaxshimisiz? Voy, kelishingiz haqida xabar bermasiz-da? Ha, bir surpriz qilay dedim-da. Ha, ko'rinishing yomon emas. Qanday chiroylimanmi? Aytmabsiz-da, tayyorgarlik ko'rib qo'yardim. Ha, endi xabar bersang-chi. Hamma yaxshimi? Sizlaringiz qursin. Yaxshi, rahmat. Qizim, yugur, dadang keldi. Voy, asal qizim. Umidjon o'g'lim. Muslima. Qanday keldilar? Asalim, qalaysan, ha? Qalaysan. Voy, jonim qizim, sog'inib ketdim-ku. Qarang, qizimiz ham katta bo'lib qoldi. Ha, bo'ylari cho'zilib qopti qizimni. Buvingni, dodajoningni aytganlarini qilyapsanmi? Yaxshi. Aking qani, aking? Dadas. Mashina sizgami? Ha, taksi hozir. Sizlar kirib turinglar. Hozir pulni berib qaytaman. Xo'p. Hozir kiring. Tezroq kiring. Xo'p, 2 minut. Voy. Ona o'rgilsin bolam. Uyoqlarda qiynalmadingmi bolam? Yaxshi keldingmi? Ayo, nega qiynalaman? O'rganib ketganmiz. Ha, aynan. O'rganadi-da. 8 yildan bu o'sha yerda yuribdi-yu, o'rganmasa qayerdan borardi? Shu dada. Mayli, yuraver. Sog'inib ishlab yuraver bolam. Dadajon, sizni juda sog'indim. Endi boshqa ketmaysizmi? Voy, toy bolam, men ham seni juda ham sog'inganman. Qizimni ham, hammalarni sog'indim. Voy, telefonda mani videoda ko'raman, lekin mani quchoqla, bag'rimga bosib o'tirgan yetmas ekan baribir. Ha, endi bag'riga bosib boshqacha bo'ladi-da, bolam. Yaxshi, yaxshi. Dadajon. Rahmat. Obasani. Ha, yaxshi. Ko'rsayapsan. Endi qachon qaytasan, o'g'lim? Bu nima deganingiz? Hali kelib nafasini rostlamasdan qachon qaytib ketasan deysiz? Ha, tayyor ishi turganda yana ishdan ajrab o'tirmasin deyman-da. Endi rejalarim bilmoqchilardir-da. Ha. Xo'sh, 10 kunlik ta'til olganman. Ha. Shu 12 kunlarda ketsam kerak. Ha, yaxshi. 10-12 kunlarda. Yaxshi. Dadajon, siz chechanizni Dubayga, men sizni sog'inuvdim. Chechanimdami? Bo'ldi, keldim qizim, keldim. Kelin, nima xayol surib o'tiribsiz? Ha, bolam bechora shuncha yo'ldan qorinlari och qolib keldi. Ovqatga urinmaysizmi? Oshga urining, oshga. Oy, hozir oyijon, kechiring. Oyi, qorim jav och emas. Yo'lda bu narsa yeb olgandim. Ha, endi baribir ko'chani ovqati boshqa, uyni ovqati boshqa. Ha, o'zimiz osh sog'ingansan-ku, bolam. Oyi, sabzi tugab qopti. Shunda yerto'ladan olib chiqa qoling. Ey, sabzi bilan piyoz artib beraymi, to'g'ra beraymi? Tezda. Xo'p, bo'ladi. Hozir. Bar, qo'l bola osh yegan olim. Все хорошо. Сперва хорошенько проверь, потом будешь печатать. Да, сэ. А, у нас ики. Мага. Болле сизге ички шияпты. Айныкса Муслима. Сиз уёдалигизда хар куни дадамга қўнгроқ қилиб беринг деб хархаша қилади. Bilaman onasi. Ha, nima qilay? Men ham shu bolalari kelajagi uchun ishlab yuribman-da. Bo'lmasam, keyingi safar bizani ham olib keta qoling. Bu nima degani? O'ylab gapiryapsan? Sizlarni olib ketsam, qayerga joylayman?
O'zim yigitlar bilan ijarada yashasam. Agar sizlarni olib ketadigan bo'lsam, alohida ijaraga uy olishimga to'g'ri keladi. Chet elda ijaradagi uylar juda ham baland narxi. To'g'ri kelmaydi. Buning ustiga Umidjon maktabi nima bo'ladi? Xo'p, men ham ishlayman, bir amallarimiz. Voy voy voy. Yosh bola bilan ishlamoqchimisan? Kim seni ishga oladi? Xo'p, nima qildi? Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Seni ishlatgan bo'lganimda mana shu yerda ham ishlatgan bo'lardim. Bu gaplarni qo'y. Uni ko'rib bitta ko'k choy damlab ki, boshim javorib ketdi. Xo'p. Hozir chiqaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bolajonim. Yaxshi dam oldingizmi? Ona o'rgatsin, ey. Rahmat, bola. O'zing yaxshi o'tirdingmi? Ha, yaxshi dam oldingmi? Ey, qariganda yaxshi dam olib bo'ladimi? Kechasi bilan umuman uxlaganim yo'q. Ye, tinchlikmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi ish qilib? Nimasini aytasan? Hay, kelin. Nabi hojon. Bir pilla choy berasizmi? Hozir, hozir. Yarim soatdan beri o'tiribman, bolam. Voy qara qara choylarga qara issiq choy ber. Damlab qo'yuvdim mana. Ha. Onani duosini olib, mehribonchilik qilsang, qaytadi o'zingga ham, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Ovqatni yesan tiqilib o'l. Choy kelmaydi. Ha, mayli. Qo'y, choy qo'y. Ber. Kelin, ana ko'k ko'ylagimni yuvib qo'ying deb necha marta aytdim sizga? Hali ham turibdi. Boring, shuni yuvib qo'ying, boradigan joyim bor. Ha, xo'p, hozir. Bir ish buyurib baraka topmayman ey. Ha, oyi, biror joyga bormoqchimidingiz? Yo'q ey, qayerga ham borardim. Ikkalamiz gaplashgani qo'ymaydi bu mushuk bundaroqga. Bir gaplashib olaylik ona bola. Men senga aytsam bolam, yana xotinimni yomonlayapti demagin. Sen ketganingdan keyin qovog'idan qor yog'adi. Qoshiqni kosaga, kosani choynakka urib ish qiladi. Mana o'zing ko'ryapsan, taqqur tuqur, taqqur tuqur. Dadam bilan ikkalamiz bolasiga qarab o'tiramiz. Shunda ham bir qovoq ochilmaydi, bu qurib ketgurni. Undan keyinchi bo'ldi bo'lmadi deganiga bir akasinikiga yuguradi, bir opasinikiga yuguradi bola. Yo'q, ha, uyda o'tirmaydi bu. Men bunga tayinlagandim. Agar biror joyga ostona xatlab chiqadigan bo'lsang, menga albatta qo'ng'iroq qilib, ruxsatimni olgandan keyin chiqasan degandim. Ey, buni quloqiga gap kirarmidi? O'zi yo'qni ko'zi yo'qni bilganini qiladi. Undan keyin shu akasinikiga borib kelgandan keyin o'zgarib qoladi. Ha. O'zing bir yaxshilab gaplashib qo'ygan. Ha, oyi, bo'ldi, bo'ldi, gaplashaman. Yaxshilab gaplashaman. Uy bo'lsa bor, joy bo'lsa bor, ovqat bo'lsa bor, yeb ichish bor. Yana nima kerak bu kelinga? Nima kerak bunga? Ha? Shukr qilmaydimi? Yaxshilab tayinlab qo'ygan. Jimgina uyda o'tirsin. Ha, deb bolalarni yetaylab, yoqqa buyoqqa chopgandan ko'ra. Nega unga pul jo'natma? Qancha pul bo'lsa o'zimizga jo'natgin. Xo'pmi? Biz bilib, rasamadi bilan joy-joyiga qo'yib xarajat qilamiz. Bo'ldi, oyijon, xo'p bo'ladi. Aytganingizni qilaman. Siz bularni o'ylab siqilmang. O'zim yaxshilab gaplashib qo'yaman. Gaplashib qo'y, bolam. Gaplash. Ha, onasi, issiq kiyimlar soldingmi? Ha, soldim, soldim. Bir nechta. Issiq paypoq ham soldim. Soldim hammasini. Yaxshi. Dadasi. Sizda gapim bor edi. Qanaqa gaping bor? Gapir. Meni qo'limga ozroq pul tashab keting. Voy. Nima qilasan pulni? Nima qilardim? Biror-biror mayda xarajatlarimga kerak bo'lib qoladi. Keyin bolalarga ham bu narsa olib bering deb xarxasha qilib qolsa. Oyimga pul tashab ketyapman. Kerak bo'lsa so'raysan, o'zlari beradi. Ey, dadasi, o'zimga tashab keting. Ulardan so'rash noqulay menga. Nimasi noqulay? Ota-onam beganami senga?
Hiç xijolat bo'lmasin, sonra berishadi. O'zimga beri qol. Bo'ldi. Xo'p. Keyin menga qara, ko'p ko'chaga chiqurmagan. Uyda o'tir. Voy, o'zi shunda ham chiqadigan joyim yo'q, uydaman-ku. Do'konga chiqsang ham men bilishim kerak. Hamma narsani ruxsat so'rab, oldin mendan ruxsat olgin, keyin chiqasan. Shundaymi? Hali ham shunaqa-ku? Voy, xo'p bo'ladi, desang nima tiling kesilib tushadimi? Uf. O'zi eshitdim, yo'ligimda ja o'z boshimcha bo'lib ketibsan. Hech hamda? Oyim aldidilarmi? Yo'q, lekin bo'ldi. Bilib-bilib, ish qilib, ruxsat so'rab, hammani xabardor qilib, keyin ishingni qilgin. Xo'p. Yo'ligimni bildirma. Bo'ldi. Tugadimi ishlaring? Ovqatni tezlashtir, qor ochib ketdi-ku. Oshxonaga tusharsiz bo'lmasa. Bo'pti. Hujjatda qayerda edi? Sumkasiga soldim. Ha, yaxshi. Havoni sovuqligini-chi? Umijon, o'g'lim oyini, dodayini, buvini aytganlarni qilgan, xo'pmi? Seninga qaragan. Muslima qizim, siz ham o'z aytganingizni qiling, xo'pmi? Yaxshi o'tiringlar. Dadam ham chiqishyaptimi? Chiqishyapti. Yaxshi. Dadasi. Ha. Shu bilan bir yildan keyin kelasmi? Voy ha, bilasan-ku. Ay, bolajonim, ey, otlanib qoldingmi ya? Oyijon, yaxshi o'tiringlar. Eson omongina borib kelgin, bolam. Rahmat. Bo'ldi, yo'ling oydin bo'lsin. Yaxshi borib kelgin. Avvalam bor, yaxshilab yetib olgin. Kelgin. Oyni olishimga tez yo'latgin. Shu oyni oxirida amakin to'y qilyaptilar. Tuzukkina to'yini berishimiz kerak. Xayolingni qochirma, pul top. Oy oxirida oylik berish kerak. Olishim bilan jo'natib yuboraman dedi. Kelgancha pullichi bo'lar bo'lmasga sarflamagan, xo'pmi? Bo'ldi, bo'ldi dedi. Har yil doimgidek. O'z ehtiyot qiling. Bo'ldi, bolam. O'qiyol. Yaxshi yetib olgan. Rahmat. Hamma narsasi hisob berdingizmi? Yaxshi. Oyi. Bo'pti, bolajon. Chiqmanglar. O'zim yetib olaman bemalol. Yo'li yo'li oydin bo'lsin. Yo'li bexatar bo'lsa, eson-omon yetib olgin. Allohu akbar. O'tiramanglar. Borib xabar qilgan. Xayr. Xo'p, xo'p, xo'p. Yaxshi o'tiringlar. Borishim bilan qo'ng'iroq qilaman. Men darvozani yopib kela qolaman. Yop, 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 yoping, yoping. Yerini orqasidan yuguradi. Qani yurlaring, shu qo'rqib. Sovuq kirilar ichkariga bo'ldi. Oy, oy, may. Qayoqqa qaraysan, kirsang-chi o'yga. Ha, bular muncha cho'zildingiz. Kiring. Ovqatga o'rining. Hop. Hop. Yaxshimisan, Sinim? Yaxshi yuribsanmi? Rahmat, Xudoga shukr. O'zingizlar tinchmisizlar? Rahmat. Mana yuribman, bola-chaqa, uy-joy, qaynana, qaynatani xizmatini qilib. Yaxshi. Qali, kuyov bola yaxshi yetib olibdimi? Yaxshilar, rahmat. Nima deyapti? Hech narsa, o'zingiz ko'rdingiz-ku, shu ta'tilga 10 kunga kelib ketadilar har safar. Hech tushunmayman-da shu kuyov bolaga nima qilmoqchi o'zi? Shunaqasi ham bo'ladimi? Qachon bu ishini yig'ishtirib, kelib bolalarini o'z bag'rida o'zi katta qiladi? Hamma narsani ham chegarasi bor-da, sinim. Nima qilay, aka? Bir og'iz gapirsam, og'zimga uradilar. Sizlar uchun ishlayapman, deyaveradilar. Endi sizlar uchun ishlayaptilar-u, lekin bu yerda ham bo'lish kerak-ku. Sen ham bekor yurmasdan o'qi, kurslarga bor. Dilfuzaxon, xafa bo'lmang, hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Qanaqasiga yaxshi bo'ladi? Ko'rmayapsanmi? Qachon yaxshi bo'ladi? 8 yildan beri ham ishlaydimi odam? Kelib tayinli bu yerda turmasa, oilasiga qaramasa. Shu hayot senga yoqyaptimi, singlim? A? Bu nima qilganing? Nima qildingiz?
Hop, oğlunun mektebi hal buldu mu? Yakında mektebe çıkadı. Yaxşı. Unday bo'lsa, sen ham ishla. Yo qaynatay bilan o'zim gaplashayman. Yo'q, akajon, yo'q. O'zim gaplashaman, qo'yavering. Ovqating pishaydi, dedimi? Hozir pishib qoldi. Bor, suzib olib kel. Keneye, to'xtang, men sizga yordamlashaman. Mayli. Kiyo, kiyo. Sovqat mi yapsalarmı? Ha? Hazır. Vay ana, xolayın telefon kıvattı hazır. Kulini çöntekine sol. Alo? Assalamu alaikum apacan, yakşı mısınız? Valaikum assalam. Senim yakşı mısın? Ha, rahmat yakşı. Korunmaysan? Apacan, uzur aldızgıyan barol mu yapman? U işlerden art mı yapman da? Uzun baray desem, qaynonaning qovog'ini solib turadi. Shunga borishga odam imonadi ham. Ha, bugun o'zi akamlarnikiga borishga zo'rg'a 2 soatga ruxsat oldim. Tabi. Axir biz jigarlaring bo'lsak, hatto biz bilan ham ko'rishtirmaydi-ya. Ey, nimasini aytasiz, opa? O'zim ham siqilib ketdim. Ertayu kech uydaman. Hozir ham Ahror akam ishlagan deyotgandilar. Lekin bu gapni uydagilarga qanaqa qilib aytaman? Akam to'g'ri aytibdi. Bolalaring uchun, o'zing uchun ishlaganing yaxshi-ku. Bunaqada uyda o'tiraverib, hayotdan uzilib qolasan, singlim. Nimasini aytasiz? O'zim ham uyda o'tiraverib siqilib ketdim. Ishlash xolayman. Lekin uydagilar tushunishmaydi. Sen ular bilan emas, ering bilan gaplash. Tushuntir ahvolingni. Ruxsat bersin. Sen ham bundoq odamlarga qo'shil. Xo'p. Opa, gaplashib ko'raychi. Mayli, biz uyga ketayotgandik. Aha, xo'p. Mayli. Ketdik. Ha, ovqat soldingizmi, kelin? Ha, soldim, soldim, oyijon. Go'sht kamroq solgandirsiz. Hozir go'sht qimmat. Tejab ishlating. Kamroq soldim. Oyi, sizdan bitta narsa so'ramoqchi edim. Nima gap ekan, so'rang-chi. Muslimaning oyoq kiyimi eskirib qoldi, shunga yangisidan olib bersammi degandim. Doim pul so'rashga bir bahona topib turasiz. O'tgan yili olib berdim-ku. To'g'ri, oyijon. O'tgan yili sal arzonroqdan olib berganimizga ham oyog'iga kichkina bo'lib qolgan, ham ochilib ketibdi. Kecha yomg'irda oyog'idan suv o'tibdi-da. Shunga iltimos, oyi. Sizni bu nolishlaringiz hech tugamas ekanda. Pul. Bo'pti. Ertaga pul beraman. Pishig'idan yaxshisini olib bering. Xo'p, bo'ladi. Ey, qarang. Oyaringizdan keyin arzonroqdan olib, qolgan pul cho'ntakka urib kelmang. Tushundingizmi? Yo'q. Nimaga bunaqa deysiz? Axir bolamga olib beraman-ku, oyijon. Shu bolangizga-da yaxshisini olib bering. Qolgan pulni olib keling. Xo'p, bo'ladi. Bilib-bilib ishingizni qiling. Yoniga kelsam pul so'raydi. Topa qildim. Pul. Astag'firlay. Har safar biror nimaga pul so'rasam, mingtaga beshtaman, jonimga ham tegdi. Uf. Men ko'rasiz, o'zim ishlaganimda shunaqa minnatli gaplar bo'lmasdi. Qachon bir yaxshi yashayman mana. Qalaysan Dilfuz, yaxshimisan? Assalomu alaykum dadasi. O'zi yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Uydagilar yaxshimi? Ota-onam yaxshimilar? Bolalarga yaxshi qarayapsanmi? Hamma tinchmi? Ha, hammaligi yaxshi, Xudoga shukr. O'zi yaxshimisan? Yaxshi, rahmat.
Charchamay yuribsizmi? Dadasi, bitta iltimosim bor edi. Hop, qanaqa iltimos ekan? Men ham biron bir hunar o'rganib ishlasam degandim. Ye? A bu gap qayerdan chiqdi? A nima qilib yuraman men bo'lmasam bu yerda? Seni ishlatib qo'yish uchunmi? To'g'ri. Dadasi men biroz ishlab chalg'isam degandim. Uyda ham zerikib ketdim. Ye? Tovba. Nega zerikar ekansan? Shuncha ish turganda zerikadimi odam? Ha? Mana ota-onamga qara, bolalarni yeb ichishiga qara. Menga qara. Boshqa ishlayman degan gapingni eshitmay, tushundingmi? Bo'pti, ishlashim kerak, gaplashamiz keyin. Xo'p, xo'p, bo'pti. Oyjon, biz ketdik. Ha. Aniqa, bolalarni bog'chaga tashiymandi. Umidjonni maktabini gaplashib kelaman bir to'la. Mayli, boring, tezroq keling. Yana ko'chaga chiqdim deb shu bilan yo'q bo'layib ketmang 2 soat. Yo'q, Oyjon, tezroq kelaman. Bo'pti, yaxshi boringlar. Ketdik, yuringlar, tez-tez. Alo. Assalomu alaykum oyi, yaxshi o'tiribsizlarmi? Va alaykum assalom. Suhrobjon, bolam yaxshimisan? Yaxshi ishlab yuribsanmi? Qiynalmayapsanmi, bolajonim? Rahmat, hammasi yaxshi joyida. Oyi, sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Ha, o'g'lim, tinchlikmi? Bu kecha keliningiz menga ishlayman degandek qildi. Tinchlikmi? Oralardan biror gap o'tmadimi? Yo'q, bolam. Xotiningga gapirarmidim? Ano opasinikiga, akasinikiga tinimsiz qatnayapti. O'shalar o'rgatishgandir-da? Yo'q, ko'p boryaptimi akasinikiga? Ha, 2 kunni birida akasinikida, 2 kunni birida opasinikida. Bormasa ko'ngli joyiga tushmaydi xotiningni, bolam. Ha, shunaqa deng. Xalu bilan o'zim gaplashib qo'yaman. Bo'pti, oyi, ishlarim bor edi. Yana gaplashamiz. Ha, yaxshilab gaplashib qo'y, o'g'lim. Ha, deb ko'chaga chiqavermasin. O'zingni ehtiyot qilgin. Mayli. Dadasi, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Senga necha marta qo'ng'iroq qildim, nega javob bermaysan? Dadasi, sizga yangiligim bor. Ha? Yaxshi, yaxshi, xotiraming. Dadam. Mana. Nimaligini aytaymi? Homilador ekanman. 8 haftalik bo'pti. Nima? Rostdanmi? Ha. Kelganimda bolamni ko'rar ekanman-da. Ha, yo'q, unday demang, dadasi. O'zi Umidjonimda ham o'zim kirib borganman tug'ruxonaga. Bu safar o'zingiz yonimda bo'la qoling. Nega bir o'zing bo'lar ekansan? Onam yoningda bo'ladilar-ku har safar. Xotiroma. Bu safar ham yolg'iz qo'ymaydilar. Dadasi, sizni o'rningiz boshqacha-da baribir. Ey, mayli, gap ko'paytirma. Homilador ekansan. Bu yaxshi bo'pti. Endi menga ishlayman, o'qiyman degan gaplaringni yig'ishtirgan, tushundingmi? Dadasi, men haliki Ey, bo'ldi. Boshqa bunday gaplarni eshitmay. Kechqurun to'g'ri uyga borgan. Yana akeynikiga, yana opeynikiga ketib qolmagin, tushundingmi? Xo'p, xo'p. Mayli, xo'p. Bo'pti, yana gaplashamiz. Opa, yaxshi. Otangga rahmat. Sizga. Yaxshi, borib o'ynab keldingmi?
Oycan, dadajon. Hamma ishlarimni qilib bo'ldim. Agar ruxsat bersanglar, akamnikiga borib kelsam maylimi? Hoy. Yaqindagina boruvdingiz-ku, kelin. Oycan, o'sha yaqindagi ham 2 haftadan oshdi. Kun sarab yurarkansiz-da? Ey. Mayli. Salonni qo'ying, boring. Faqat uzoq qolib ketmanglar, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Dadajon, rahmat. Bularni ehtiyot qiling. Xo'p bo'ladi. Hay. Hay, kelin. Ey. Nega ruxsat berasiz, ha? Nega ruxsat berasiz? Voy, uyda o'tirib zerikkan. Akam borsa, akasini kechyapti. Shunga shunchami? Borsin, ye. Rahmat, xudoga shukr. Qizingiz kelib, ancha bag'ris to'lib qoldimi, kelin? Pismoqligini ko'rdingizmi? Atayin kiyinib tayyor bo'lib tushgan. Kiyinib tayyor bo'lib tushsam, darrov ruxsat berishadi deb biladi-da sizni. E, bo'ldi qilgan xotin, bo'ldi qilgan. Ya. Bo'ldi endi. Yo'q. Suhrobjonga telefon qilaman. Aytaman. Yana akasiniki ketdi deyman. Telefonim qalaydi. Hey, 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 hey. Hoy, baraka topkir. Unaqa qilmagan. Unaqa qilmagan. Ya. Aytaman. Hozir. Hey. Hey. Nima? Nima kerak bo'l shuncha qalbani, a? Voy. Ixtiyori o'zidami? Bilganini qilsinmi? Qayerga borsa o'sha yerga borsinmi? Hammasini siz qilyapsiz. Suhrobga telefon qilib hozir aytaman, akasiga ketyapti. Yana aynatib jo'natishadi buni. Bilganini qiling. Ha, hozir men telefonimni topay. Odam bo'lmay keta. Kinyoni aytgan oqildi. Hech narsa bo'lgani yo'q-ku. Oh, Xudo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Bolalaring yaxshimi? Nima gaplar? Xullas. Gapni ochig'i nimadan boshlashni ham bilmayman, aka. Xo'p. Gapir. Bu bolamni ham tug'ruqxonadan yolg'iz olib chiqaman shekilli. Kiyovis keladiganga o'xshamaydi. Bu o'zi kuyov nima qilmoqchi? Yo kelib seni olib ketsin yoki butunlay javobini bersin. Shu ota-onasiga ham hayronman. Nima bolalarga mehri yo'qmi? Tushunmayman. Seni ham o'g'liga qo'shib jo'natsa bo'ladi-yu. Nima sen buyummidingki uyda saqlab o'tirgani? Bu yoqda bolalaring ham ota mehriga zor bo'lib o'syapti. Nimasini aytasiz? O'zim ham siqilib ketdim, aka. Alo? Assalomu alaykum, dadasi yaxshimisiz? Voy, men senga necha marta aytganman, mendan besoroq akanikiga bormagin deb. Dadasi, sizga qo'ng'iroq qildim, lekin sizga tusha olmadim. Oyjon bilan dadajondan ruxsat so'raganman. Yig'ishtir bahonangni. Tez uyga bor. Yarim soat ichida uyda bo'l, tushunarlimi? Borib menga qo'ng'iroq qil. Tezlash. Xo'p, xo'p bo'ladi. Nima deydilar, boyvachcha? Aka. Mayli, men tura qolay. Tezroq kech bo'lmasa uyga bora qolay. O'tir. Ovqat pishyapti. Choy poy ichib ket. Yo'q, qo'ying aka. Uyga bora qolay. Jahllari chiqdi. Nima bo'lganda ham bolalarim otasi biror kun insof berib qolar. Mayli. Yaxshi bor. Uzr, aka. Mayli, kelaman yana. Voy. Siz ketib qoldilarmi? Ha, ketdan u. Befarosat yer qo'ng'iroq qildi. Qayerdasan? Akangniki nega so'ramasdan bording deb do'q qilib singlimni xafa qildi.
Kaçan bu bolaga insof beradi, ha? Hali unga ko'rsatib qo'yaman. Singlimga baqirish qanaqa bo'lishini. Qo'ying dadasi, qizishmi endi? Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Hali qarab tursin. Ko'rsatib qo'yaman. Kirile. Hani? Hani gittik. Hay kelin. Assalamu alaikum hocam. Ve aleyküm assalam. Bir iki kelin. Hop hazır. Sile bor kimiyle almıştır pürüyle haz borum. Hocam. Oturayım. Keldiniz mi? Keldim Oycan, keldim. Kilardiniz de ha? Hı? Kavağızdan kar yağılı yaptı. Buranıma buldu mu? Ya akiyiz yana burarga burgat vardı mı? Ha? Yok Oycan, ne kadar siz? Eğer işleşim doğrusu da yapırmakçı bu siz, akiyem hiç narsa diyenleri yok. O'zim ishlash xohlagandim. Bolalarga keyin kamu kostyumga yaraydimi deb shunga. Menga qarang. Sizga o'zi nima yetishmayapti, ha? Nima yetishmayapti? Uy bo'lsa bor, joy bo'lsa bor, yer ichar bor, kiyish bor. Iris pul jo'natib turibdi. Yana nima kerak sizga bundan ortiq? Ha? Oyijon. Men pul uchun emas. Bolalarimga, o'zimga kam kostyumga, yana uyda siqilganim uchun sal ishga chalg'aymanmi degandim. Bo'ldi qiling. Yig'ishtiring bu safsatani. O'zini chalg'itarmish. Undan ko'ra uy ishini qiling. Mana, guruchcha oppoqqina qilib tozalab qo'ydim. Oshga unnang, bo'ling. Xo'p, bo'ladi. Boring kiyimizni almashtirib chiqing. Uzr, kechirasiz. Lallaya. Yurib-yurib kelib qovog'ini soladi menga. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Voy men senga nima degandim? Voy dadasi, aytgan vaqtingizda keldim. Kelishim bilan oyijon ish buyurib qoldilar-da, o'shanga sizga qo'ng'iroq qilish esimdan chiqib qopti. Sen shu kallang bilan yana ishlayman deyapsanmi? Voy menga qara. Yana bir marta akayinikiga yoki opayinikiga borganingni eshitsam, oyog'ingni urib sindiraman, tushunarlimi? Dadasi, o'zi meni opam bilan akamdan boshqa hech kim ham bo'lmasa, boshqa qayerga ham boraman? Gapimni ikki qilma. Endi ularnikiga umuman bormaysan. Xo'p, dadasi bormayman, bormayman. Shunday bo'lsin. Onam yaxshi qara. Bolalarga yaxshi qaragan. Uyi eplan saranjon sarishta qilib o'tirgin, tushundingmi? Bo'pti. Xo'y. Punchilar peshonam sho'r bo'lmasa, orzu niyatlarda turmushga chiqqanmidim? Ha, nimasini aytasan, Xolidjon? Voy, hozir o'zim qo'ng'iroq qildim. Xolida. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu yerdamisan? Ha, yaxshi kelyapsizmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Qalay? Hamma yaxshimi? Qorningiz ochmi? Yo'q, och emas. Dilfuza qo'ng'iroq qilmadimi? Yo'q, qilmadilar. Anchadan beri kelmay qo'ydi, qo'ng'iroq ham qilmaydi. Tinchlikmi kim? Ay, endi uydagilari ruxsat berishmayotgandir deb, balki.
Şıkılıp tınç bu sen. Uzun bir kongurak kılıkçı. Assalamu alaikum aki. Ve aleyküm assalam. Sinem yakşı mı sen? Ahvalin yakşı mı? Yakşı rahmet aki can. Oturup mıs? Nege kemiğe koydun? Ya ki mazan yok mu? Haligi. Kiyovi sizlernikige barışımını takılıp koydule. Şengiye barı olmayan mı? Nime hali o kiyovi böyle. Cigariyini ki gemki ilişki ruhsat verme yaptı mı? Ha, aki fakat asabileşmeyin. Biraz vakt otsun ki yana ruhsat sorup kuramam barışki. Yok, buna kask etmeyin. Terzi nesillerini yıkıştırıp dur, hazır baramı. Nime ki aki? Kup seval verme. Bollarini yemki yitirip dur, ben hazır yeti baramı. Şunarlı mı? Ben hazır geleme. Vay dedesini makmakçısız. Ben onu korsatıp koyamam. Singlimi cigarlardan yarışkana kabul işine. O da ozı bir yaka gelip, ailesini kaileti bakıp koyatken de buyruğu beredi. Vay dedesi şaşmayın. Tövbe. Burar narsanı boşlama sebep oldu indi. Şunu için miyim adetime, daha iyi maş ana kaç kere. Ben kurasam ana. Ey tavma. Kim akan karayca? Ya, kilin akası ko. Kim? Kilin. Kilin akası Ahror. Ne? Kirin. Ahror mu? Ha? Teşliyim mi ki? Dilfuza. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Xudo xolay, yaxshi o'tiribsizlarmi? Dilfuza. Dilfuza bu yoqqa tush. Voy. Xullas, gapning nalosi singlimni olib ketaman bu uydan. Nima? Bu nima deganingiz? Nima demoqchisiz? Nima demoqchiligim juda ham yaxshi tushunib turibsizlar. Na o'zi bor, na bir qo'ng'iroq qiladi. Oilasini tashlab qo'ygan. Singlim, bu yoqqa qara. Voy. Nima bo'layapti o'zi? Shoshma, shoshma. Alo, yaxshimisiz? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Siz o'zi bormisiz? Tinchlikmi? Xullas, kuyov bola. Men singlimni ikkita bolasi bilan olib ketyapman. Yo o'zingiz kelib, bularga qarang yoki olib keting. Yoki bu bilan ajrashinglar. Tushunarlimi? E, bu nima deganingiz aka? Ey, shoshmang, o'ylab ish qiling aka, shoshmang. Hey Ahrorjon, siz o'g'limning oilasini buzmoqchimisiz? E qanaqa oila, qanaqa oila Xudo xola? Shu ham oilami? Men kun u yoqda, bir kun bu yoqda. Bor narsalaringni olib chiq, tez-tez bo'l. Nimaga olib chiqmaysan? Ahrorjon, men yig'lay, shoshilmay. Xudo xola, bo'ldi. Hamma narsa yetib keldi. Hey. Hamma narsani ham chegarasi bor. Qizim. Bunaqa. Bo'la qol, tez-tez. Bo'l. Men qarayman. Qizim. Biron uyga kirib buyruq bermang, buyruq bermang. Xudo xola, shuncha kutdim. Yana qancha kutish kerak? A singlim ham qiynalib ketdi. Nima, bir o'zi boqsinmi? Bir o'zi katta qilsinmi? Nimaga qiynaladi? Uy bo'la qotasiz. Joy bo'lsa bor. Osh ovqati bor, yana nima kerak? Xudo xola, hamma narsa osh ovqat bilan o'lchanmaydi. Mehr kerak, e'tibor kerak. Bo'l tez-tez. A kim bemehr qilyapti? Ahrorjon, qo'ying gapni ko'paytirmang. Bo'linglar, ketdik. Ha, kelin. Yuringlar. Bolalarim. Hey, yürüyün. Ahrorjon. Bana. Gittik. Hali pişirmeyi iyisiz ki gençiyiz ki. Örgüldüm. Maksatın gerişti mi? Ben ne kıldım? Pupsasını karay. Hali keladı. İki de bolası yeteyle müşk yokuşa. Yek, satkayı odam yedi. Alo, Labay dadasi? Dilfuza, jahlimni chiqarma. Tez uyga qayt, bilasan-a jahlimni? Ber. Nima qildingiz, aka? Endi ering bilan umuman gaplashmaysan, tushunarlimi? Bolalarimning otasi, aka. Singlim, nima qilayotgan bo'lsam, faqat sen uchun qilyapman.
Agar uni gapiga hamma narsasiga ko'naversang, umring kutishdan boshqa narsa bilan o'tmaydi. Nima qildingiz bo'lmasa? Mana qara. Yana seni haqorat qilib SMS'lar jo'natibdi. O'rgildim jahlingdan seni. Bo'ldi, xullas. Umuman SMS ham yozma. Gaplashmayam. Tushunarlimi? Yotib uxla. Dadasi, bekor shu ish qildingiz-da? Nimasini bekor qilaman? U meni singlim. Singlim azor cheksa, men bir chekada qarab turishim kerakmi? Qachongacha bu ahvol davom etadi? Siz jahl ustida singlingizning hayotini buzyapsiz. Ertaga eri bor edi borsa, boshimizga kelib o'tiradimi? Ikkita bolasi bor. Undan keyin uchinchisi qornida bo'lsa, hech qanaqasiga bor edi olmaydi. Chunki uchta bolani kechib ketish senga osonmi? Siz hozirgilarni bilmaysiz-da. Yalingisi kelmaydi. Shartda boshqasiga uylanadi, qo'yadi. Bo'ldi, qiyin vahima qilaverma. O'zim bilaman nima qilayotganim. Dadasi, juda ham katta xato qilyapsiz. Xato qilayotgan bo'lsam, o'zim to'g'rilayman. Tushunarlimi? Agar ko'chada qolsa, men unga o'zim bir xonali uy beraman-da, o'zim boqaman. Qo'rqma, senga og'irligi tushmaydi. Men qara, meni boshimda turib olib aqllilik qilavermasdan bor o'zingni ishingni qilgan. Bilganingizni qilmaysizmi? Hamma aqlli. Hammasi aqlli. Agar bilganimda senga uylanarmidim? Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Xudo xola, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, kuyov bola, yaxshimisiz? Rahmat. Kelinglar, tinchlikmi? Ayolim bilan farzandlarim olib ketgani keldim. Singlim hech qayoqqa ketmaydi. Ularni uyga borib yana xorijga chiqib ketasizmi? Yoki ularni ham xorijga olib ketsangizgina ketadi. Tushunarlimi? Qanaqa xorij? O'g'lim yo'qda ishlayapti, o'ynab yurgani yo'q. Ishlayapti. Xudo xola, 8 yildan beri ishlayapti. Bu yoqda farzandlari ota mehriga zor bo'lyapti. Qachongacha ishlatmoqchisiz? Keyin xudo xola, men siz bilan emas, xotin kishi bilan gaplashishni yomon ko'raman. O'g'lingiz bilan gaplashaman. Chunki singlimmi, o'g'lingizga berganman, sizga emas. Xullas, singlim va jiyanlarimmi? O'zingiz bilan olib ketasiz. Tamom, assalom. Voy voy, qayoqqa olib ketadi? Qayoqqa olib ketasan? Hech qayerga olib ketmaydi. Yo, olib ketadigan bo'lsa, u yoqda ishlagan pullarni xotinimini bolasiga xarajat qiladi. Bizga kim pul jo'natadi? A? Bunday bo'lsa, xudo xola, singlim bilan o'g'lingizni ajrashtiramiz. Keyin o'g'lingizni chet elga chiqishiga taqiq qo'yiladi. Chunki o'g'lingiz aliment to'laydigan bo'ladi. Voy, nima deyapti bular? Mayli, oyi, tinchlaning. Aka, siz aytgandek bo'ladi. Olib ketaman. Ayolim ham, bola chaqam ham olib ketaman. Faqat hozir chaqiring, uyga olib ketdinglar shularni. Avval hujjatlarni olib kelasiz, keyin olib ketasiz. Tushunarlimi? Ungacha singlim menikida yashaydi. Ne, kelinimni chaqiring. Endi o'zi kechirasizlar. Bitta oilani buzoryapsiz siz. Buzayotganim yo'q, xola. Bular nima qo'lga matim qo'yyapti? Bo'ldi, chiqinglar. Aka, siz shoshayapsiz lekin. Bo'ldi, o'sha narsalarni qiling, keyin olib ketasiz. Tushunarlimi? O'rgildim. Yuring, oy. Tuba qildim, qar, bularni gapini qara. Voy. Dilfuzaxon. Akinay. Akizlarga ham hayronman. Ha, eris shu yergacha keptilar. Sizlarni qo'shib jo'natvorsalar bo'lardi. Akam, indamay tur. Nima qilsam ham sen uchun qilyapman deb aytdilar. Menga qarang. Akiz nima desalar ham xo'p deb o'tiravermang.
Va ular ayollarni tushunmaydilar. Undan ko'ra oilangizni buzmang. Eringiz yana kelsalar, ketaman deb turib oling. Akizam hozir jahl ustida ish qilyaptilar. Endi qaynanangiz yo'lda eringizni rosa aynitadilar. Boshqasini olib bersa, tag'in o'tirmang ko'z yoshingizni oqizib. Nega yig'layapsan? Yig'lama. Arzimaydi ular. Yoki mendan xafa bo'ldingmi? Yo'q. Sizdan xafa bo'lganim yo'q aka. Hali ko'rasan. Hali hammasi zo'r bo'ladi. O'zi ular bilan shunaqa gaplashish kerak. Hammasi oldik-a? Oldik. Bo'ldi. Aka shoshmay turing. Hozir bir insonga qo'ng'iroq qilib olishim kerak edi. Alo. Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tirsizlarmi? Aka, siz jiyanlaringiz bilan biz ketayotgandik. Ha, ketyapsizlarmi? Qachon? Axir ertaga edi-ku. Aha, yo'q, bugun. Shunaqa bo'lib qoldi. Ha, vaqtliroq aytganingizda uyga chaqirardim. Mayli, nasib bo'lsa, qaytganimizdan so'ng bafurja o'tirarmiz. Xo'p, yaxshi yetib olinglar. Safaringlar bexatar bo'lsin. Mayli, rahmat. To'g'ilarga xayr deymiz. Xayr. Singlimga salom ayting. Bo'pti. Ana endi ketsak bo'ladi. Ana ko'rdingmi? Sen bo'lsa unday qilmang, unaqa gapirmang deysan. Mana, hammasi sizga tushib ketdi. Juda ham yaxshida dadasi. Siz uchun xursandman. Ana endi singiz oilasida tinch yashaydi. Ha, singim baxtli, saodatli bo'lsa bo'ldi. Ilohim, eson-omon yetib olasiz. Ilohim. Hayot turfa sinovlari bu. Tashvishlari bilan qiziqarli. Shunday ekan bugun qandaydir muammoingiz bo'lsa, berganiga shukr qilib, yechimini yaratgandan so'rang. Zero hech bir narsa o'z-o'zidan sodir bo'lmaydi. Bu biz uchun o'ziga xos belgidir. Nimandir o'zgartirishimiz, tushunishimiz va to'g'rilashimiz uchun berilgan imkoniyat. Salomat bo'linglar.